Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Biz yana Baraka bozoridan, Baraka mebel do'konidanmiz. Xo'p, sizlarga bugun oshxona mebelimizni yangiligini обзор qilib bermoqchimiz. Xo'p, materiali inox akril, ichlari laminat, PVH кромка chekkalari rezinkalik. Xo'p, asosiysi ishlaydigan joyi столешница si 4 santimetrlik qalin столешний dan, orqalari granit. Xo'p, tepadagi полка lari mana 3 qatordan. Bemalol plafonda bilsanglar oldin bunaqa posonlik bo'lardi, shundan unumli foydalanib полка qilib qo'ydik, plafoni ham bor. Xo'p, shkaflarning ichlari mana bemalol chuqur, 3 этаж bu ham. Xo'p, bu yerda gaz o'rnatamiz, духовка qo'yamiz, havo tortgich qo'yamiz. Xo'p, mana bu ichlarida сушилка lari bor. Xo'p, xohlovchilarga burchakka мойка qo'yamiz, joyiga qarab. Xo'p, burchaklari ham ichlari bemalol keng, ichlari ham ochilaveradi. Xo'p, bu yerda mana o'rniga tortmalik продукт lar solgani yo boshqa ishlatgan narsa qo'yib qo'yganmiz. Vakuumlik. Roliklari hammasi vakuum, mana qoshiqdonlari bor. Baladon ichlari ham suv o'tmaydigan orqasi mana materialimizdan. Baget qoshlar qo'yganmiz. Balandligi 230. Hop, bu joyimizda hozir 630 joyga burchakdan burchakgacha joylashgan. Barni стойка si 0.6 lik qalin oynali chekkalar ega olingan, qo'lni kesmaydi. Bemalol artib tozalagani bo'laveradigan narsa. Burchak tagidan ham unumli foydalanib, keyin sonda qilib qo'yganmiz ichini. Mantiqosxon, taxta boshqa narsalarga bemalol ishlata olasizlar. Xo'p, uyga заказ ga qildiraman degan obunachilarimizga balandligi 230, bunaqasi 1 metrga hisoblaydigan bo'lsak, bunimizni 2 400 000 so'mdan kami bor. 1 metrga 230. Kamini o'zgaradigan joylarini o'zgartirib, joyiga moslab, tayyorlab qilib beramiz. Xudo xolasa bemalol telefonlarda aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, bularimiz 270 standart qilingan ishlarimizdan крашеный manolari, кромка lari plastmassa кромка, hop, шаг i ham laminat, российский tom. Orqalari mana o'ziga mos granit manovi, plastmassa yo bo'lmasam dekor emas. Balandligi 230, plafonlari bor. Hop, bularimizning ichlari chuqur. Xo'p, bunimizni mana shu turishini 4,5 million so'm kami bor deb qilib beramiz. Bunisi 290 lik joy 3 metr joyga tushadi, 230 yonida shkafi ham bor. Bu ham фабричный mahsulot. Bunisini xo'p 4 900 000 so'm kami bor deb доставка lar bilan kelishtirib qilib beramiz. Xo'p, bunimiz oshxona uchun мягкий уголок. Bunisi katta размер. 230 ga 160. Bunisi stoli 3 ta tabletkasi bilan xo'p, obunachilarimizga 2 million so'm ozgina kami bor. Taglari sandiq ochiladi. Bunisi kichkinasi 1,5 million so'm kami bor. Buni ham stoli bor, bunda 2 ta tabletkasi bor. Xo'p, kelinchaklar uchun sondalar 650 ming so'm bo'lishi kelishtirib qilib beramiz uni ham. Son manovi yakka спальный larimiz bor. Dona 850 ming so'mdan. Bularning ham taglari ochilaveradi mana. Полный laminat, to'liq кромка, taglari 06 endi. Xo'p, bunimiz 170 ga 220 lik shkafimiz, kupelik. Xo'p, bunisi qora rangi, bunda ham sefi bor. Xo'p, ikkita tortmasi bor. Mana полный to'liq кромка, chuqurligi 55 sm chuqur, kupelari mana tilla rangda yaxshidan bo'lgan. Bunisini 1 850 000 so'm kami bor qilib beramiz. Bunisini 1 700 000 so'm kami bor qilib beramiz. Hurmatli obunachilar, kimgaki har qanday mebeldan xizmat kerak bo'lsa, kelib murojaat.